Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugungi darsimiz Excelda klaviaturadan unumli foydalanish haqida bo'ladi. Lekin avval sizga bitta savol bermoqchiman. Excelda eng oxirgi qatorga hech bor ko'rganmisiz? Qaysi sonda tugaydi yoki o'yin tomonda qaysi ustun bilan, qaysi harflar bilan tugaydi? Shu bilan qiziqib ko'rganmisiz? Ma'lumotingiz bormi? Bu haqda darsimizning oxirida aytib o'taman. Demak, darsimizga qaytamiz. Excelda klaviaturadan unumli foydalanish uchun, demak, strelkalardan foydalanishda boshlaymiz. Demak, strelkadan o'ng tomonga bosishingiz, chapga o'tishingiz yoki tepaga pastga tushirishni hammamiz bilamiz. Kerakli diapazonni belgilab olish, ya'ni 2 ta, 3 ta va 4 ta ustunlarni belgilash uchun shift va strelka o'ng tomonga belgilab ketasiz yoki pastga tushishingiz mumkin va hokazo. Pastda o'ng tomonga va hokazo. Berilgan diapazondan eng oxirgi ustunga tezda o'tish yo'li qanday? Demak, buning uchun Ctrl va kerakli tomonga yo'nalishni bosasiz. Strelkani bosasiz, bir zumda o'tadi. Ctrl va strelka, Ctrl chapga. Mana bu yerda Ctrl chapga bosganingizda bu tugmada to'xtaganligining sababi mana bu yerda bo'sh katak bor. Demak, u o'tayotganda eng birinchi bo'sh katakkacha sakrab o'tadi. Demak, ham belgilash, ham sakrab o'tish uchun Ctrl Shift va chiziqchani, ya'ni strelkani bosasiz. Kerakli joygacha. Ctrl Shift va pastga, masalan, Ctrl Shift va chapga va hokazo. Tablitsani bir zumda belgilab olish. Ctrl A. Ctrl A. Keyin agarda Shift probel tugmasini bossangiz, sizga siz turgan qatorni butun oxirigacha belgilab oladi. Demak, eng oxirgi qatorgacha belgilab oladi. Yoki Ctrl probel tugmasini bossangiz, ustunni eng oxirgi qatorgacha bosib oladi. Yana bitta misol. Ctrl Shift, demak, ustunda turganingizda Ctrl Shift plus tugmasini bossangiz, sizga yangi ustun qo'shiladi. E'tibor bering, siz turgan ustundan chap tomonda yangi ustun paydo bo'ladi. Ctrl Shift plus. Yoki biror bir qatorda turgan paytingiz Ctrl Shift plus ni bossangiz, siz turgan qatordan tepasida bitta qator qo'shadi. Qo'shib olingan ustun va qatorni o'chirish uchun o'sha qatorda Ctrl minus tugmasini bosasiz. Ctrl minus. Davom etamiz. Tablitsani Ctrl A qilib belgilab olsangiz, keyin kopirovat tugmasini bossangiz, Ctrl A, Ctrl C. Mana bu yerga qo'yish kerak. Spesialniy stavkadan o'tgan darslarimizda foydalanishni o'rgangan edik. Demak, spesialniy stavka va hokazo. Lekin buning uchun sichqonchadan foydalanmasa ham bo'ladi. Ctrl Alt lotincha V harfini bosasiz. Sizga mana bu oyna chiqadi. Bu oynada ham sichqonchadan foydalanish shart emas. Sizga kerakli bo'lgan ma'lumotni mana bu yerda harflar tagida belgilab olingan chiziqcha orqali topishingiz mumkin. Demak, birinchi o'rinda shirina stolpsofni qo'yish uchun, demak, ruscha harflarda Sh tugmasini bossangiz, o'zi belgilaydi. Enter tugmasini bosasiz. Ctrl Alt V ni yana bir marta bosasiz. Kerakli formatlarni qo'ysin. Demak, formatida T tugmani bosishimiz kerak. T ni bosasiz, Enter va Ctrl Alt V ni yana bir marta bosib, значениyalar, ya'ni o'sha ma'lumotlarni kiritsin. Bunda уже Z tugmani bosasiz, Enter. Jadvalingiz qanday bo'lsa, xuddi shunday ko'chdi. Ctrl minus o'chiramiz.